Xakerlardan himoya, kuchli parol va pin kodlar. Assalomu alaykum. Paket kerak bo'ladimi? Rahmat, shart emas. To'lov nima orqali bo'ladi? Onlayn. Assalomu alaykum. Yo, yo. Yo, yo, yo. Paroling 4 ta 1. Senda hali ham 4 ta 1 mi? Ha, xo'sh. Rahmat. Menga ayt, hamma joyda pin koding 4 ta 1, 4 ta 0 yoki 1 2 3 to'g'rimi? Xo'sh. Parol yoki pin kod juda muhim narsalar. Uni tanlashda bee'tiborlik bilan qarashing kerak emas. Xo'sh, nima taklif qilasan? Oddiy parol tovuqxonani eshigini ochiq qoldirilganday gap. Shuning uchun parolingni zudlik bilan almashtirishing kerak. Xavfsizlik bo'yicha maslahatlar. Pin kod uchun 4 ta raqamdan iborat murakkab kombinatsiyani tanlang. Har bir karta uchun alohida pin kod yarating. Har 6 oyda pin kodni o'zgartirib turish qo'shimcha himoyani ta'minlaydi. Pin kod? Parol va pin kodlarni oqilona tanlang.